Bosding? Kirishsa, sekin boshlaymiz. Assalomu alaykum. Sekin kirishyapti. Assalomu alaykum qo'shilayotganlarga, gruppamizgami? Yo, prямой efirimizga. Juda ko'pchilikni talab va istaklariga binoan Robiyaxonni keyingi paytda kuylagan qo'shiqlarini qay yo'sinda aytdilar, qanaqa qilib bu qo'shiqqa to'qnash kelib qoldilar, shu haqda batafsil sizlarga o'zbekcha gapirib berishini men iltimos qildim qizimdan. Hozir sizlarga shuni o'zbekchada aytib bermoqchi. Qandiyondan salom. Qandiyonlilarim, omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Buxorodan salom deyishyapti. Qayda? Buxorodan. Buxorodan salom. Va alaykum assalom. Sog' bo'linglar hammangizga. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Soat mana 9 bo'lib qopti. Kech bo'lsa ham hozir Robiyaxonni studiyadan olib chiqib, keyin shu muxlislaringga menga anaqa nima borku, o'zimga yozishadi-ku. Ha, shunaqa joylarga to'ldirib tashlashdi. Robiya nimaga ruscha gapirdi? O'zbekcha aytsa bo'lmasmidi yoki o'zbek tilini bilmaydimi deyishyapti. Xo'sh, nima bo'ldi? O'sha Yakxanda kuni gul qo'shig'ini aytishingga nima sabab bo'ldi? Juda ko'pchilik shu haqda so'rashgan. Ruschada javob qildi, lekin biz tushunmadik deganlar ham bo'ldi. Aslida bu hazil bo'lsa kerak, albatta, juda tushunarli qilib gapirib bergandi qizim. Endi bitta video o'zi trend bo'lib ketgan, prikol bo'lib ketgan. Yakxanda kuni a deb gapirgani, aytgani. Hamma qo'yaveradi, TikTokka ham kirsangiz shu, YouTube'ga ham, endi Instagramga ham kirsangiz shu, keyin buni originali kim aytgan ekan, juda yakxanda deb boshlanib, u yog'i hazil bo'lib ketgan. A deb. Keyin shuni anaqa Shazamdan qildimda, muzika topib beradigan приложение bor-ku. Keyin qilsam o'sha qo'shiq ekan, Tojikistonlik qo'shiqchini. Tojiddin Muhiddinov. Tojiddin Muhiddin deyishadi. Lekinda qizim, men shu qo'shiq aytganingdan keyin o'zimni yoshligim, bolaligim esimga tushaverardi-da. Yoshligimizda o'sha to'ylarga borganimizda mana shu qo'shiq ko'p aytilardi. Shu qo'shig'i musiqasi bor-ku, o'sha musiqa asosida juda ham ko'plab o'zbekcha qo'shiqlar kuylangan edi-da to'ylarda. Shu usulda, shu uslubda, shu Yakxanda kuni gulli uslubida. Lekin bizni farzandlarimiz mana shu shu qo'shig'i qanaqadir raqsbob qilib, to'ybob, raqsbob qilib nima qilishdi? Aranjirovka qayta ishlab qilishdi. Bu juda ko'pchilikka manzur bo'ldi. Ko'pchilikni aytishi bo'yicha anaqa bir qo'shig'i har kim aytib ko'rar ekanda, hammasi ham odamlarga manzur bo'lmas ekan. Lekin farzandimiz mana shu Robiyaxon ijrosidagi qolgan aka-ukalari birga qilib aytishdi. Bu ijro juda ko'pchilikka ma'qul bo'ldi. Hattoki qo'shiq mualliflarining o'zlariga ham shunchalik yoqib ketganidan ular bizga o'zlari telefon qilib chiqib, o'sha Muhiddin Tojiddinning ayollari, asli Tojiddin akani o'sha ayollarini taglari, o'sha avlodlari Xorazmga borib taqalar ekan. Shuning uchun ham u onaxon o'zbek tilini bilar ekanlar. Vaholanki Tojiddin Muhiddinni barcha anaqa oila a'zolari biz bilan rus tilida gaplashishdi. Faqatgina o'sha onaxon biz bilan sof o'zbek tilida gapirdilar. Biz qoyil qoldik. Hayron bo'lganimizda mani avlodlarim Xorazmga borib taqaladi. Mani onam xorazmlik bo'lganlar, buvim xorazmlik bo'lganlar dedilar. Men ulardan o'zbek tilini o'rganganman deb. Yana o'sha qo'shig'i tarixini shunaqa chiroyli bizga aytib berishdiki, Robiya bolam shunaqa chiroyli aytib berishdiki, Xuddi o'sha haligi nima deydi, o'sha vaqtga tushib qolganday bo'ldikda. Mana shu Parvona Tojiddin degan qiz, ana o'zi Tojikistonda juda mashhur qo'shiqchi ekanlar, ular bilan ham tanishib oldik. Ular yoshligida shirin kichkina qizaloq bo'lgan paytlari, 4 yosh, 5 yosh paytlari rosayam tishlari og'rib qolgan ekan. O'shanda adalari xizmatdan kelsalar, qizlari qovoq olib, xo'mrayib yuraverganda. Qizlar shunaqa bizga aytib berdilar, albatta rus tilida aytib berdilar, chunki ular o'zbek tilida gapirisha olmayapti, o'zbek tilini uncha tushunishmayapti ham, yoki tojik tilida yoki rus tilida bemalol tushunishyapti. Aytib berdilar. Adalari kelganda u qizcha tishi og'rib, endi tishi og'rigan odam qanaqa g'amni tagida qoladida, siqilib g'am chekib yursa, 4-5 yoshli qizcha adalari kelib yakxanda kuni gul, yakxanda kuni bacham deb mana shu qo'shig'i yaratgan ekanlarda. Ya'ni o'zbekchasiga bir xanda qilgin, bir kulgin qizim degan qo'shig'i mazmuni. O'shaning uchun Robishga ham rosa yoqib qolib, bu qo'shiqqa yurak berib aytgani uchun ham, hattoki qo'shig'i muxlislari, avtorlariga ham juda ma'qul bo'ldi. Juda ko'plab tomoshabinlarga, nafaqat O'zbekiston, butun dunyoga bu qo'shiq ketdi desa ham bo'ladi. Nima dedilar? Parvona Tojiddin, senga rahmat. Rahmat dedilar. Bu adamni qo'shiqlarini umrini uzaytirding singlim, спасибо тебе большое deb rosa Robiyani похвалить qildilar. O'shaning uchun ham keyin Tojikiston televideniyasidan Robiya bizni oilamizga, именно Robiyaga iltimos qilib chiqishdiki jurnalistlar, shu qo'shig'i kuylashingiz haqida bir nima qilib bering bizga, intervyu qilib bering, iloji bo'lsa rus tilida yoki ingliz tilida. Endi ko'proq ularda o'sha tojiklar ham rus tilini yaxshi tushunishgani uchun, endi imkoniyati bo'lgani uchun Robiyani nimaga endi rus tilida intervyu bermasligi kerak? Imkoniyat bor, til biladi. O'shaning uchun rus tilida javob qilib, ularga intervyu tayyorlab berdi. Juda ham chiroyli chiqdi. Tojikiston televideniyalarida buni qayta-qayta namoyish qilishdi. Endi mana bu Tojikistonni O'zbekistonga yaqin hududlari bor-ku, mana Xo'jandlar, u yerdagi tojiklarimiz, do'stlarimiz o'zbek tilini tushunishadi, o'zbekcha javob qaytarisha oladi. Lekin endi Tojikistonni ichkarisiga kirib boraversangiz, ayniqsa o'sha Dushanbelarda, bilmadim endi hammalari qanaqa, lekin aynan biz bilan munosabat qilgan, muloqot qilgan tojik do'stlarimiz aynan rus tilida biz bilan muloqot qilishadi. Bir-birimizni rus tilida yaxshiroq tushunamiz. Xo'sh, gapirib ber endi o'sha qo'shiq haqida. Gapirdim-ku. O'sha chiqib qolgandan keyin qiziqib qolib, qiziqib qolib, keyin yodlashga o'tdim. 2 kun yodladim. Shu yoqib qolganim uchun. Akang, opalaring nima dedi hop? Opalarim, akalarim yaxshi, zo'r qo'llashdimi? Birga qilaylik deb qolishdimi keyin? Yo'q, birinchi unaqa deyishmadi. Birinchi qo'yib bo'lgan o'sha qo'shiq aytib Instagram qo'yib bo'lganimdan keyin bir kunda уже 10 million просмотр bo'ldi-ku. Voy, bekor san bilan aytmaymiz. Hammalarga senga yopishishdi. Ayniqsa Doston akam. Qo'y buni, aytmay qo'y, prikol bo'lib ketgan-ku, nima qilasan aytib dedilar-da. Keyin yo'q, zo'r bo'ladi aka, men u prikol qilib aytganim yo'q-ku, uni originalini aytib chiqdim desam, ha, mayli, mayli dedilar-da. Keyin ertasi kuni qo'ygandan keyin bir kunda 10 million просмотр bo'lib ketdi keyin. Eh, bekor san bilan olmayman deb gapirdilar. Yaxshida. Zo'r bo'ldi, omad keltirdi qo'shig'ing. Assalomu alaykum, Xorazmdan. Endi biz adang bilan biz rosa orzu qilganmizda, bolam, bizni farzandlarimiz butun dunyoga chiqsin. til bilsin. Ko'p tillarni bilishinglarni xohlaganmiz, lekin musiqa bilan shug'ullangan odam ko'p tillarni o'zlashtirishga qiynalar ekanda. Hech bo'lmaganda ingliz tili, rus tili, o'zbek tili, oz-moz hind tili mana o'rgandingni xursandman. Til bilgan el biladida. Shuning uchun butun dunyoga chiqib yuribsizlar. Juda ham xursandman. Hojiboy Tojiboy qiziqchini taniysan? Ha, taniysan, bilasan. Rahmatli o'sha kishini tazkiyalari bo'lardi. Ba'zi san'atkorlarimizni shunaqa qo'shiqlari bor, o'zimiz auditoriya uchun, mana shu yerdagilar uchun qilingan, uzoqqa bormaydimi degan bir qiziq gaplar bor edida, kulardik. Ilohim unaqa bo'lmasin sizlarniki, butun dunyoga ketsin. Qara, mana shu tojikcha qo'shiqdan keyin ham eronliklar qancha sanga muxlis bo'lishdi. Voy, bu Robiyani anaqasi-ku, pochtasi-ku portlab ketgan desa ham bo'ladi. Man onasi bo'lib turib, manga o'zi qancha telefonlar bo'ladi, сообщения lar yozishadi, Google tarjimalar qilib bir kimlarga javob qilaman qo'ldan kelgancha endi. Ayniqsa adamlarniki to'lib ketdi. Adangniki umuman to'lib ketgan. Adang bechora, ularga qarolmaylar ham. Mana shu. Assalomu alaykum, Farg'onadan salom. A, farg'onaliklar aytgancha, Farg'ona ertaga, ertaga yo'q, bugun число 13mi? Qara, o'tgan safar xato e'lon berib qo'yganman. Farg'ona deganingizga rahmat sizga. Farg'ona haqida esimga tushib ketdi. Mana ertaga farzandlarimiz vodiyga ketishadi. Farg'onani Quva tumanida qaysi to'yxona? To'yxona nomi yozilganmi? Farg'onani Quvasida to'yxonada hozir. Man istoriyamga qo'yaman. Istoriyasiga qo'yadi. Bular konsert berishyapti. O'sha to'yxonadagilar bizga taklif bilan chiqishgan. Bir 2 oycha oldin kelib zaklatlarni berib ketishgan. O'sha yerda konsert qilib berishadi bolalarimiz. Ertaga ketishsa, indinga soat nechida Quvada? Qara, hammaynani kutib qolamiz. Boringlar. Andijondan assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Havas kimni g'oyasi? Havas ota-onam g'oyasi. Havas albatta adasi bilan mani g'oyam bo'lgan. Sizlarga qisqa qilib tushuntirib beraymi? Adasi ikkalamiz ham hayotga bir tashna deydimi, nima deydi, hayotga judayam qiziqqan odamlarimizda. Kimni ko'rsak havasimiz kelib ketib qolardi-da. Hattoki mana shu chiroyli gullar, chiroyli kapalaklarni ko'rib qolsak ham voy deb o'shalarning ichiga kirib ketib qoladigan darajada yaxshi ko'ramizda, havas qilamiz o'sha narsaga. O'shaning uchun farzandlar ko'rsak, anaqa shunaqa san'atkor qilsak degan haligi nimalar, orzu havaslar bo'lgan boshidan. Keyin biz o'sha farzandlarimiz zo'r-zo'r san'atkorlarga o'xshagan, nima edi? San'atkorlarga o'xshagan bo'lishini xohlaganmiz. Da, o'shalarga havas qilib, havas qo'ysak, qarang, biz lekin buyog'ini o'ylamagan ekanmiz. Allohga behisob shukr qilamizki, hozirgi kunda bizni farzandlarimizga havas qilganlar judayam, judayam ko'payib ketishdi davomida. Gapirsana. Yoki qo'shiq aytib ber. Savollar beringlar, javob beramiz. Assalomu alaykum. Sizlarning oilangizga havas qilamiz. Ko'r, faqat guruhga emas, oilamizga ham havas qiladiganlar ko'p. Yangi qo'rg'ondan Iskobodda assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Iskobodliklarim. Men o'zi Namanganni Yangi qo'rg'on rayonida tug'ilganman. Endi bizda ikkita qishloq yonma-yonda, Iskobod qishlog'i, Qandiyon qishlog'i. Orasi bir 3-4 kilometr. Man shunaqa zo'r sharoitda katta bo'lganman. Man o'zim bolaligim, bolalarimga ham aytib beraman. U yoqqa olib chiqsam, voy ayajon, Shvetsariya, Shvetsariya-ku deb qo'yishadi-da. Вообще chiroyli. Iskobod qishlog'ida qishda mana sovuq paytlar yashar edik. Kun isishi bilan Qandiyonga chiqib ketar edikda. Зона отдых da u yoqlar. Olma Havosi ham katta toza. olma bog', mana shu bog'da yashaganman. Otam rahmatli 5 gektar quruq yerni o'zlashtirib bog' qilgan edilar. Dushanbedan kuzatyapman. Assalomu Salom alaykum. dushanbeliklarga. Matluba opa, energiyani Nimadan nimadan olasiz? olasiz? Mandan. Ha. Mana shu necha yoshda bo'lishimizdan qat'iy nazar, nima desam bo'ladi, qanaqa holatdaligimizdan qat'iy nazar, voy endi manga kech bo'ldi deb o'tirmaslik kerak ekanda. Bu hayotda bir narsani qilgingiz keldimi, shu bugundan boshlab qilish kerak ekan. Misol uchun, kimdir sport bilan shug'ullansam bo'larmikin, a, man endi 40 ga chiqdim-ku, 50 ga chiqdim-ku desa, u katta xato qilarkanda. Ana o'sha kundan boshlayverish kerak, ana o'sha eng to'g'ri yo'l. Ana o'shanda energiya olasiz. Nima qilib tashladik? Tepaga chiqib ketdi. Energiya olasiz, o'zingizdan olasizda energiyani, hayotdan olasiz. Bundoq ko'chaga chiqsangiz, tevarak atrofga qarasangiz, tabiatdan olasiz. Siz ham xirgoyi qilib turasizmi? E, ayam вообще zo'r qo'shiqchilar. Manmi? Ha, man yoshligimda judayam bitta qo'shig'i yaxshi ko'rganman. Qaysi? Shunaqa yaxshi ko'rganman, bolam, bu haqda sizlarga aytmaganman. E, ayting, qaysi qo'shiq? Sherali Jo'rayev ustoz bitta qo'shiqlari bor, "Dunyoni qizg'anma mendan, azizim" degan. Shunaqa zo'r qo'shiq, bolam. Shuni qidirib topib aytasanmi? Aytaman. Dunyoni qizg'anma mendan, azizim, men seni ko'changdan o'tmasman aslo. Dunyoni qizg'anma mendan, azizim, sen yurgan yo'llardan yurmasman aslo. Oh, вообще. Sen ichgan buloqdan ichmasman aslo, sen yurgan tog'larda qolmagay izim. Dunyoni qizg'anma mendan, Ey! azizim U degan. to'nlarga tushib qo'yadi. Tonini bilmadimu, lekin mana shu qo'shiq menga judayam yoqardi. Mana shu qo'shiq nimagadir hozirgi kunda yo'qolib ketyaptida. Endi mana shu Sherali Jo'rayev hofizimizni qo'shiqlari, bu judayam qadimgi qo'shiq. Agarda Zohir Shoh Jo'rayevdan man san so'rab beraman, Zohir Shoh akang agar sanga kuylayversa, Robiya desalar, san shu qo'shig'i kuyla, bolam. Xo'p. Zohir Shoh, man judayam yaxshi ko'raman Shoh Jahonni ham, yaxshi yigitlar, gaplashib turaman ular bilan. Ayniqsa Zohir Shoh bilanda. Robiya aytsin, ukajon desam, yo'q demaydilar. Bu mani eng sevimli qo'shig'imda. Bu qo'shiqda bir dunyo falsafa borda. Mana hozirgi kunda bir biridan dunyoni qizg'anishlar bor. Oddiygina masalan, sizlar xursand, ayniqsa Shahnoz bolam xursand, ha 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 deb yursa, voy nimaga bu ko'p kuladi, voy dod deganlarga mana shu qo'shiq aytib bergim keladida. Agar mana shu bizni ko'rib turganlar, kuzatib turganlar hozir прямой эфир tugagandan keyin "Dunyoni qizg'anma mendan, azizim" deb YouTubedan bitta qidirib eshitib ko'ringlar, mazza qilasizlarda, mazza qilasizlar. Man ham eshitib ko'raman. Eshitib ko'rasan buni. Buni nafaqat eshitib ko'rasan, aytib Yodlab berasan. Aytib berasan. Afg'onistondan salom ekan. Afg'onistondan salom. Mana, til bilgan el biladi dedimmi? Mana, afg'onistonlik muxlislaring ham ko'payib ketishdi. Qirg'iz muxlislarimiz, qozoq muxlislarimiz. Qirg'izistondan ham yozishdi. Qirg'izistondan shuncha ko'p qirg'izcha qo'shiq so'rashyapti. Man Robishga aytdim, Robiya, aytib ber bolam, shular uchun bitta qirg'izcha qo'shiqni o'zimcha qidirib ham ko'rdim. O'shanga qirg'izistonlik muxlislarimiz, sizlardan iltimos qilardimda, man bir "Qizil o'rik" degan qo'shiq bor, qizil o'rik, qizil o'rik. Man shu aslida qirg'izchami yoki qozoqchami, man shuni hech ham farqiga borolmayapman. Manimcha, ham qozoqchasi bor, ham Yo'q, qirg'izcha. Aslida tagi qirg'izcha, bola. Chunki qizil o'rik ko'proq qirg'izlarda ishlatiladida bu so'z. Chunki man o'zim Qirg'iziston bilan chegaradosh yashaganman. O'sha Qandiyon, Iskobod qishloqlarida. Navoiydan salom. Assalomu alaykum. Dog'istondan salom. Shunaqa Shunaqa mehribon mehribon onasiz, rahmat. Voy, rahmat dog'istonliklarga. O'zbek tilini Dagestan. Bilisharkan. Sizlarga ham rahmat. Sog' bo'linglar hammanglar. Ko'rdingmi? Til bilgan el biladi deb yana qaytaryapman. Ko'p-ko'p tillarni o'rgansang, ana o'sha millatlar sani o'zingni tilingdan eshitsa boshqachada. Tarjima, kimdir sani gapingni tarjima qilib bersa, sani yuragingni yetkazib berolmaydi. Ana o'sha tilda san o'zing gapirsang agar, sani yuraging boshqacha gapiradida. Kimdir tarjima qilib bersa, u boshqacha gapiradi. Tushundingmi? O'shaning uchun til bilgan yaxshiroq, bolajonim. Agar imkoniyat bo'lsa, qarshingdagi odamni tilida so'zlaganing zo'r bo'ladi, bolajonim. Agar qarshingda o'zbek turib, san yo ruschada, yo inglizchada gapirsang, bu albatta judayam xunuk ko'rinadi. Lekin qarshingdagi inson rusiy zabon deylik, yoki ingliz tilida, yoki hind turibdi deylik, agar san o'shani tilini bilsang, shuni tilida gapirgin. Shu yaxshi, bu madaniyatga kiradi, bu qadriyatga kiradi. O'sha millatni, o'sha xalqni qadrlayapsan-da, bolam. Tilini bilib turibsan-da. Lekin uni tilida gapir. Ha, uni tilida gapirmay, uni qiynasang, bu yomon narsa. To'g'rimi, bolam? To'g'ri. Aha. Shahnoza bolam kirmadi прямой efirga. Aytib qo'ymamiz. Voy, asal qiz, xushro'y, latofatli, onayi qizga alangali G'ijduvondan salom. Hamma joyda G'ijduvonlik kuzatishadi. Azizlarimiz, mana bizni O'zbekistonimizda ham judayam, judayam ko'p millatlar yashashadi. G'ijduvonda ham ko'proq tojiklar yashashsa kerak. Sog' bo'linglar. Kosonsoydan salom. Qara, Kosonsoy, Namanganda ham Kosonsoy borda. Namanganimizni Kosonsoyda ham tojik millati ko'proq yashashadi. Tojiklar. Andijondan alangali salom, hammanglarga salom. Tojikiston, G'azalkent. G'azalkentdan salom. G'azalkentda shuncha yil Toshkentda yashab, ikki marotaba borganmiz. Judayam tabiatini yaxshi ko'raman. Judayam go'zal joylar. Mana. Samarqand, Ishtixon, Ishtixonga ham borib kelganmiz. Kuyovim Shuhratjon borib kelganlar. Manchi? San, voy, voy, san mandan ko'p joylarga borgansan. Mana qara, man Qarshiga, ha, Qarshiga bir marta bordim sizlar bilan to'yga. Necha marta borgansan u Qashqadaryoga? Mana Qarshiga yaqinda ham borib kelishdi. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Biz ham sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Juda sizday haqiqiy o'zbek ayollari ko'paysin. Boringizga shukur. Rahmat, rahmat. Ayniqsa siz menga juda yoqasiz, bolalaringizga zo'r tarbiya bergansiz. Men sizdan o'rnak olishni xohlayman. Rahmat, niyatlaringizga yeting, ilohim. Navoiydan salom. Navoiyda qadrdonlarimiz juda ham ko'p. Nima qilib qo'ydim, Robi? Bilmasam. Ha, bo'ldi. Nima, qaysinga klip oling? Klip olishdi-ku, mana Yakxanda Kuni gulli klipi. Ha, shu haqda ham gapirib beraylik. Asosan bolachalarni oldik. Uchta nabiramizni, Gulirayxon, Faridaxon, Alixon. Bu klipda o'sha Gulirayxon Parvona Tojiddinni rolida bo'ldi-da. Parvonaxon aytib beruvdilar, shu mani tishim og'riganda, adajonim kichkina bo'lganman, Yakxanda Kunegul, Yakxanda Kunegul deb mani kuldirmoqchi bo'lib, rosa anaqa qilgan ekanlar. Adajonim, bu qo'shiq manga deb aytgan ekanlar, deb aytib beruvdilar. O'shandan kelib chiqib, bu qo'shig'i klipiga bolajonlarni oldik. Gulirayxon klip Xo'mrayib ko'rsangni doim xo'mrayib, umuman kuldirib bo'lmaydi. Bitta kul, bitta kul deb uni orqasidan yurishadi. Klipni oxirida keyin Kuladi. Kuladi. Buxorodan alangali salom, Robiyajonga salom, buxoroliklarim, assalomu alaykum. Buxoroda ham juda ko'p millatlar yashashadi, lekin Buxoroni asosiy xalqi ko'proq menimcha tojiklar. Chunki men Abu Sahiyda xabarina bor, material do'konimiz bor. Shu do'konga juda ham ko'p buxoroliklar kelishadi. Eng ko'p material o'zi Buxoroda sotilsa kerak, Buxoroda haligi kiyilishsa kerak deb o'ylaymanda. Buxoro, Samarqand xalqi shunaqa ko'p material olishadi. Juda ko'p kiyinishadi, umrlaridan baraka topsin. Onajon, вы отлично воспитали своих детей. Спасибо вам огромное. Спасибо. Oilangizga ko'z tegmasin, rosa havasim keladi. Men sizni Amerikadan kuzataman, Diyora. O, Amerika sehrlik diyor. Uxlar edi Kolumb ham hali. Qaysi kinodan? Yo, buni she'r bu. Voy, qara, anaqa qilganda esimga kelmayapti. Nimadir demoqchimidi? Yo'q, mana shu she'r haqida. Amerika sehrlik diyor, uxlar edi Kolumb ham hali. Bilsanglar aytib yuboringlar. Bu diyorni kashf qilgan Beruniyning aql mash'ali. Ko'rdingmi? Kolumb ochgan Amerikani deb olimlar bir paytlar siyosat qilib turganda, Beruniy yulduzlarga qarab turib Amerikani уже kashf qilib qo'ygan ekanlar-da o'sha paytda o'zida. Oho, biz avlodlarimiz, ajdodlarimiz qanaqangi buyuk geniy insonlar bo'lishgan, olim insonlar bo'lishgan. Yakxonda kuni gulni juda chiroyli etdingizda, trend bo'ldi. Haqiqatdan ham trend bo'ldi. Masalan, unutilib borayotgan qo'shiqlar bo'lar ekanda, aynan shu qo'shiq ham masalan o'sha original holatida, chiroyli o'sha aytilgan holatida ko'pchilikka bundoq tarqamagan edi-da. Robiya aytib chiqqandan keyin juda ko'p odam voy shu qo'shiq bor edi-ya deb bundoq uyg'onib qolishdi-da. Xuddi man bu Sherali Jo'rayev Dunyoni qizg'anmamandan azizim qo'shig'i unutilib ketyapti-da. Masalan, hozir men aytganimdan keyin kimlardir shu qo'shig'i eslashgan balki. Biz tengi odamlar. Asal Robiyaxon, Shirin opajon, kelinglar G'ijduvonga, mehmon kelamiz G'ijduvonni shashligi bilan. O, rahmat singlim. Lekin mana shu Toshkentda ham G'ijduvon shashlik deb yozib qo'yishadi. Mana mahallamiz boshida ham bor. Ba'zida yegimiz kelib qolsa telefon qilsak olib chiqishadi. Haqiqatdan ham G'ijduvon shashliklari boshqacha. Gap yo'q, zo'r. Robiya qizingiz nechanchi yil? Juda yoqadi. Ha, Robiya qizim 2008 yaqinda tug'ilgan kuni bo'ldi. Butun boshli rels joyladim, baraka topkurlar. 2008-yil 30 martda tug'ilgan. Tojikistonga kelinglar deyishyapti. Tojikistonga ham farzandlarimiz borib konsert qo'yib kelishgan Dushanbeda. Juda zo'r konsert bo'lgan. Juda chiroyli qarshi olishgan tojikistonliklar. Juda ko'p to'ylarga borishadi Tojikistonga. Xudo xohlasa, sizlar taraflarga ham borib qolishadi. Assalomu alaykum onajon, yaxshimisizlar? Kelinlaringiz farzandlik bo'lganda chilla saqlagani ketishmaydimi debdilar. Nima desam bo'ladi? Hech bizni kelinlarimizni, qizlarimni masalan tug'ib uyiga borib yotib kelib unaqa narsa bo'lmagan. Chunki o'zini ko'ngliga qaraymanda, mana shu yerda man bilan qaragisi kelsa bemalol. Mana Nilufar-xonni ikkita bolasini ham hozir ham mana pastda yotishibdi, hali 40 chiqmadi Nilufarxonni. Qudamlar Nilufarxonni onalari umraga ketdilar, eson omon borib kelishsin, 20 aprelgacha kelishadi xudo xohlasa. Asiya qizimni ham o'zim katta qildim, 40-ni chiqardim. Voy, chaqaloqlarni katta qilish judayam qiyin. Faqat ayam qaranglar chaqaloqlarga. Chaqaloqlarni qarash judayam qiyin. Chaqaloq tug'ilganda birinchi masala chaqaloq bo'ladida. Onani ko'ngliga qarab, qudani ko'ngliga qarab, kimlarni ko'ngliga qarab, voy deb issiq o'rnini sovutib bir joylarga jo'natib yuborsangiz, balki nima desam bo'ladi, sharoit o'zgarib, bolacha kasal bo'lib qolishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Yoki masalan o'zingizni nevarangizni o'zingiz bilasiz, chiroyli papalab katta qilasizda, tetilib olib bundoq qo'lga ko'taradigan bo'lgandan keyin balki qaniydi jon deyman, masalan, olib ketib qarab nima qilishsa masalan. Lekin o'zi bolalarim, qizlarim, Gulmiraxonam, Nilufar-xonam, voy ayajon, mana shu yerda qirqini chiqarib olaveraylik desam, jon deymanda man ham keyin. Jon dilim bilan keyin kerak bo'lsa kechasi ham ayajon desa yugurib chiqaman. Katta keliningizni ota-onalari bormi? Albatta bor. Aytyapman, qudamlar hozir umraga ketishgan, 20-gacha kelishadi. Endi bizda yig'in pig'illa deb qilinavermaydi. Unaqa bordi, keldi, yig'in pig'illa hammasini ham ko'rsatavermaymiz-ku. Yaqinda ham mana adasini tug'ilgan kunida kelishdi hammalari. Tojikistondan salom. Ko'rdingmi, tojikistonlik muxlislaring ham juda ham ko'payib ketishdi. Endi san to'xtamasliging kerak, bolam. Faqat hozir shamollaganman. Juda qattiq shamollab qoldi bolajonim. Gripp, grippmi, qanaqadir virus. Men o'zim endi tuzaldim, mana burnim ham haligi nima deydi, ozgina yara ham bo'lib ketdi. Azbaroyi ko'p haligi ro'molcha ishlatganimda mandan bunga yuqdi-da bolam. Yo'q. Uchqo'rg'on tumanidan salomlar bo'lsin. Kelinglar, mehmon qilamiz. Rahmat hammanglarga. Robiya 4-chi voy degan ma'noni bildiradi. Siz 4 farzand bo'lgani uchun shunaqa ism qo'ydingizmi? Albatta, buni Robiya qizimni ismini adalari qo'yganlar. U adalari endi olim inson, hamma narsani o'ylab, hali 7 o'lchab bir kesallar-ku, o'shaning uchun hali tavba qildim, kimda qanaqa yo'q. Bizda farzandlarimiz tug'ilmasdan ismini qo'yganmiz. Nabiralarimiz ham hali tug'ilmaslaridan avval ismlarini qo'yib qo'yganmizda. Lekin bizni davrimizda adasi ikkalamiz ikkita ism qo'yardik, ham qiz bolaga, ham o'g'il bolaga. Chunki qizmi o'g'ilmi bilmas edik-da. To'g'risi, Robiyaga Muhammad, Robiya deb ism qo'yganlar adalari. O'g'il bola bo'lsa Muhammad bo'ladi, qiz bola bo'lsa Robiya bo'ladi deb. Keyin qiz bola bo'lgan, Robiya bo'lgan. To'g'risi nimaligini bilmas edik-da. Hozir bo'lsa haligi texnika rivojlangan deyiladimi, o'ziga ko'p tushiladimi, hammasini aytib berishadi. Lekin baribir avvalo Allohdan-ku, lekin baribir o'sha doktorlarning aytganini ham 90% to'g'ri chiqyapti-da. Robiyaxon qizimni shogirdga olasizmi debdilar. Robiyaxon qizimni shogirdga olasizmi? Albatta. Bizda Havas san'at maktabi bor. Bemalol kelib farzandlaringni o'qitishinglar mumkin. O'zini o'sha nima deydi, maktab ta'limidan qolmagan holatda bizda faqat musiqiy ta'lim. Maktab ta'limi yo'q. Musiqiy ta'lim bo'yicha ochilgan. Kattaqo'rg'onga ham kelinglar. Kattaqo'rg'on ham Samarqandda bolam. Ismi juda ham chiroyli, o'ziga yarashadi. Ha, Robiya qizimni ismi ham chiroyli, o'zi ham chiroyli, ko'z tegmasin. Ovozi ham chiroyli. Ilohim umridan baraka topsin. Quyi Chirchiqdan salom. Quyi Chirchiq mana shu o'zimizni Toshkentning Chirchig'i. Yuqori Chirchiq, Quyi Chirchiq mana shunaqa deyiladi. Ha, salom, xayrli kech. Gaplash bola. Robiyaxon, judayam chiroyli make-up qilasiz. Ay, bu подростковый qizlar endi har nimani qilib ko'radida, nima deymiz endi, sekin sekin o'ziga kelib oladi. Robish Instagramiga подписка bo'lgan bo'lsangni, "Shoshilma, qizgina, shoshilma", Otabek Muhammad Zohidni qo'shig'iga bitta klip olgan, reels joylagan. Man bu gapni bunga juda ko'p gapiraman: "Shoshilma, qizgina, shoshilma, shu bo'yanma, yoshlik o'zi go'zallik, yoshlikda bo'yanish ham shart emasda." O'zi tabiiy. O'zi tabiiy inson, xunuk odam qizni o'zi bo'lmaydida. Yoshlik o'zi go'zallik, beg'uborlik. Manga o'xshab katta bo'lganingdan keyin, yoshing bir 50ga borgandan keyin bo'yansa, yo bu yog'iga qarasa yarashadi. Yosh qizlar nimaga bo'yanadi, man hayronman. Zamon shuni talab. Bolam, manga qara, zamon shuni talab qiladi deb noto'g'ri bir anaqalarga, nima deydi, ergashib qolmagin. Mana hozir sizlarga ham balki foydasi tegib qolar. Man bu narsani juda kuyunib gapiraman, xafa bo'lib gapiraman. Shu yosh yosh qizlarnichi yuziga har xil ukollar qildirishi, labini shishirishi, har xil, nima deydi, hozir ko'ryapman, mana bu jag'i ham uzaytiradigan bir protseduralar chiqib ketganmi, qarasangni g'alatida, odam o'ziga o'xshamaydi. Undan tashqari, mana bu plastik operatsiyalar juda yomon narsalar bular, judayam yomon narsalar. Endi gapirishim to'g'rimi, noto'g'rimi, Kokosh qizimizni hozir operatsiyasi hammaga anaqa bo'lyaptiku, nima deydi, shov shuv bo'lyapti. Endi "Tavba qildim, tavba qildim", deyaptida Kokosh ham. Yo'q, qorinni yog'ini oldirish kerak emas ekan, oshqozonni kestirish kerak ekan, deb turibdida. Voy, dedim, bu Undan qizni battar narsa. aqli kirmabdi, aqli kirmabdi hecham. Aziz qizlar, ayollar, ba'zan erkaklar ham, bu yo'lga qadam qo'ymanglar, bu noto'g'ri yo'l. Bu yo'l bilan, mana shu qorinni yog'ini oldirish bilan, liposaksiya deydimi, nima deydi, o'shan bilan odam ozib qolmaydida. Misol, semiz odam deylik, mana shu Kokosh deylik, 85 kilo, 90 kilo bo'lsa, undan 3 kilodan oshiq yog'i olib bo'lmaydi. 3 kilo yog'i olgan bilan u ozib qoladimi? Лучше Hech har narsa kuni o'zgarmaydi. 2 soatdan yugurish kerak. 2 soat yugurish emas, bolam, yugurishga erinilsa, tez yurish kerak ekanda. Mana bu operatsiya qildirib olgandan keyin na bir sportga chiqa olasiz, na bir nima bilan shug'ullana olasiz. Уже nogironga aylanar ekan, qolar ekanda odam. Keragi yo'q bunaqa narsalarni, umuman bu yo'ldan qaytinglar. Mana shular ibrat bo'lsin. Mana Halimaxon o'tib ketdi rahmatli shuni orqasidan. Endi mana bu Kokosh qizam invalid почти bo'lib qolibdida. Bu nekroz degan narsa 2 yildan buyog'iga tuzalmaydi, tuzalsa agar. Alloh shifo bersin, ilohim, judayam yomon narsa. O'shaning uchun, Robiya, bu hammasi mana shu bo'yanishdan boshlanadi. To'g'risi, bolam, bo'yanasan, bo'yanasan, uni qilib ko'rasan, buni qilib ko'rasan, qoniqmaysanda o'sha narsadan, keyin ana unga o'tib ketib qolging keladi. Man endi bolam. sahna uchun bo'yanaman, tadbirlar uchun. Shu shunaqa. Lekin unaqa narsaga umuman qiziqmaganman. Qiziqmaysan, a? Lekin Robiya qizim sportga qiziqib, sport qilgisi kelib qoladida, keyin dangasaligi tutib qoladi. Bir ikki kun Buni ham. qilaman, keyin tashlab. Opasi ikkalasi bir xil, man aytaman, Lekin san ayam har kuni, как положено, yuz gimnastikasimi, hammasini qiladilar, rosa Qilish havasim kerak, keladi. bolam, qilish kerak. Ertaga mani yoshimga yetganingda, "Voy, afsus, nimaga shuni qilmadim", deb o'tirgandan ko'ra. Ba'zida Shahnoz opangga ham aytamanki, "Shahnoz, san o'zi mani qizimmisan, nimaga harakat qilmaysan, bolam? Ertaga afsus qilasan", deymanda. Bugundan boshlash kerak, bolam. Rustam aka yaxshilarmi? Voy, adalarini so'raganlarga ming rahmat. Adalari ozgina mazalari bo'lmadi. Mana kechadan, Xudoga shukur, yaxshi bo'ldilar. Bugundan ancha yaxshilar, Xudoga shukur. Sekin sekin yaxshi bo'lyaptilar. Умничка у вас, Robiya. Jamola, yaxshimisiz? Спасибо. Tabiiy go'zallikka yetmaydi hech narsa, albatta. Robiyani endi yoshini aytmaymiz. Juda ko'p marta. Bir marta aytdik. Ko'p aytdim man. Даже Instagramga reels qo'ydim. Yaqinda bular Robiya maqomdan konkursga qatnashyapti-da, astoydil tayyorlanyapti, lekin o'sha maqomdan konkurs bo'ladigan paytlar bular уже Izrailga va'da berib qo'yishgan. Izrailga 2tami 3ta konsert qo'ygani ketib qolishadi. Ustozim xavotir oldilar. Ey Xudo. Bular Qirg'izistonga ketishadi, где-то 11-10 iyunlarda o'sha Qirg'izistondan uyga kelmasdan keyin Izrailga uchib ketishadi. Men endi byudjetga anaqaga Yunus Rajabiyga kirmoqchi edim. Xudo xohlasa. O'sha agar Suzuki nomidagi o'sha konkursga qatnashsam, agar Gran-pri olsam, u o'sha byudjetga kirar ekanman. Olasan bolam. Lekin qanaqa qatnashaman? Endi bo'lar ekan boshida. Boshida balki sizlar ketguningizcha 10-gacha o'tib qolsa zo'r bo'lardi. Juda bo'lmasa chet el konkurslariga qatnashasan-da, chet elda bo'ladigan konkurslarga. Qo'shiq kuylab bering, momo qiz. Tamom, o'tdi-da. Ozgina pastroqda kuylab ber. Nimani? Maqom aytib berasan. Yo'q, maqomga yorishib kuchim yo'q. Kasal Robiya bolam, ancha mazasi yo'q. Miyalarim og'rib ketyapti. Qancha kitob o'qiysiz bir kunda, Matluba opa? Man bitta kitobni o'qish oldimga maqsad qilib qo'ysam, eng uzoq o'qiganim 4 kun bo'lgan. 4 kungacha o'qib tugataman eng katta asarlarni ham. O'sha qiziqib ketib qolsam bo'ldi. Keyin bizga aytib beradilar har doim. Oila anaqa davrasida o'tirganimizda qanaqa kitob ekan, deb so'rasak. Aytib beraman. Men bularga, bular endi o'qiyverish olmaydi-da, vaqtlari yo'q. Kechgacha mana shu g'ey-g'ey qo'shiq aytgan, anaqa voy kitob o'qiyna bolam, orada yarim soat bo'lsa ham deyman. Keyin hech bo'lmagan o'qimaganiga yarashur deyman. Bitta kitobni qisqacha qilib, bundoq qilib mazmunini aytib beraman. Lekin u mazmunini aytib berishdan ko'ra o'qish boshqacha. O'qish kerak baribir. Ustozimiz yozibdi. Voy, Robiya ham botoks qilganmi? Yo'q. Xudo saqlasin. Unaqa bu hali kichkina-ku. Lekin buni labi adasini labiga o'xshaydi-da. Adalarniki ham bundoq bo'rtib chiqqan. Bitta gap aytsam kulasizlar hozir. Qanaqa gap? Rosa ko'p bizni gruppamizdagi qizlar adangni yaxshi ko'rishardi-da, adang meni yaxshi ko'rardilar. Keyin bo'lsa anaqa o'sha qizlarga qaramasdan keyin meni yaxshi ko'rib, men bilan ketib qolganlardan keyin o'sha qizlarning jahli chiqib turib, "Voy, namuncha labi do'rdoq" deyishgan. Rostdan ham bizni davrimizda labi do'rdoq deyilardi-da. Xuddi sanikiga o'xshagan, adayni lablariga o'xshagan lablarni yomon ko'rilardi. Zato hozir hozir trend bo'lib ketdi. Hamma yozib yotibdi, siz ham botoks qildirganmisiz? Sizdan kutmovdik botoks qilishingizni. O'sha meniki tabiiy yoshligimdagi rasmlarni ham ko'rsanglar, tabiiy shunaqa. Yo'q, Xudo saqlasin. Robiya hali juda ham endi 17 ga to'ldi bu. Unaqa ishlar, qo'ysanglarchi. Hop. O'ng ko'z bilan qarasa inshaalloh gradga kirasiz. Nima degan tushunmadim. Namangandan salom. Havas qilaman. Qaysi nabirangizni ko'proq ko'rgisi keladi? Ko'rgisi keladi. Voy, yo'q, bu bilmasam endi hammasini yaxshi ko'riladi. Xuddi farzand ajrata olmaganingizdek, nabiralar ham hammasi bitta. Urgutdan kuzataman. Assalomu alaykum. Sizlarni muxlisingizman. Juda ham yaxshi ko'raman. Urgut, Urgut zo'r joy, tog'li rayonlar. Kuyov bolam Shuhratjon Urgutdanlar. Farzandlaringizga nima? Voy, O'tib ketyapti. Endi вообще ko'payib ketdi. Uchidan alangali salom. Marg'ilondan salom, Sankt Peterburgdan Voy, voy. alangali salom. Hammalaringlarga alangali salom. Xudo xohlasa, Tuladan ham salom ekan. Tula ham Rossiyaga kiradida. Robiya, siz ham Instagramingizda Salvatore nima? By Lana Del Rey kuyini kuyini aytib aytib bering. Harakat qil. Opa, chiroyli suhbat qilasiz. Baribir kitob o'qiganingiz bilinadi. Rahmat. Baribir kitob o'qish mazzada. Inson endi yashayversangiz ko'raverar ekansiz, nima deydi, ibrat olaverar ekansiz. Kimlar bilandir g'iybatlashib yo bo'lmasa dardingizni doston qilgandan ko'ra kitob bilan do'st bo'lgan yaxshiroq ekanda. Man ko'p endi ota onamdan, aka opalarimdan uzoqda yashaganimga ko'proq kitobga mehr berganman, farzandlarimga bog'lanib qolganman. Robiya, Konskiy topshirmaysizmi debdilar. Konskiy endi skripkada hozir o'qimaganim uchun, endi skripkadan maqomga o'tib ketganim uchun Yunus Rajabiyga topshiraman, xudo xohlasa. Ha, endi bu yog'ini o'qiy olmaymiz. Judayam Mana tez bunaqa tez o'tib ketyapti. ketyapti. Hammaga e'tibor qilib, shunchalik biz bilan suhbatlashish uchun kirib savollar yozayotganlaringlarga Kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xivadan ashaddiy muxlisingiz. Xivani Rosa judayam ayam ko'radi Xiva. Eng, eng, eng man tushlarimda ko'rib chiqadigan joy bu Xiva. Xivani yaxshi ko'raman. Haligi xuddi ertakka tushib qolganga o'xshayman-da. Xivani tushlarimda ko'rib chiqaman. Xivaliklarga salom. Hindchasidan bo'lsin deyapti. Nevaralar qutlug' bo'lsin. Nevaralarga boy bo'ldingiz. Allohga behisob shukr. Bu yil bizga shunaqa zo'r yil bo'ldi. Qo'sha-qo'sha nabiralar kelishdi. Biram bir-biridan shirin. Allohga behisob shukrlar aytaman. Sog'lom, aql hushi bilan, umri bilan bergan bo'lsin Allohim. Kimlar yozibdi? Assalomu alaykum. Matluba opa, siz psixologmisiz? Juda ham ajoyib maslahatlar berasiz. Men amalda qo'llab ko'rdim, zo'r effekt berdi, rahmat. Man endi o'zimni psixolog deya olmayman-ku. No, man maktabgacha tarbiya yoshdagi bolalar pedagogikasi va psixologiyasi fakultetini tamomlaganman Namangan davlat universitetida. O'zi maktabni oltin medalga bitirganman. Ana endi ketdi maqtani. Yaxshi. История повторяется, deydi qahramon doim. Xullas, nima desam bo'ladi? Institutda ham eng yuqori baholarga o'qiganman. Lekin afsuski ishlay olmadim. Men shu hamma bilimlarimizni farzandlarimizga qo'llaganman desa ham bo'ladi. Ha, bolalar psixologiman. Men Buxoroni juda yaxshi ko'raman. Ustozimiz yozibdilar. Men qanilar? Nigora. Ha. Men Buxoroni juda yaxshi ko'raman. Qaysi raqs ustozimi? Ha, raqs ustozi. Ha, Nigora, yaxshimisiz? Buxoro ham tarixiy joyda. Haligi dushevniy odamlar bo'ladi-ku, qalbiga quloq soladigan insonlar, tarixiy joylarni yaxshi ko'radi, mani fikrimcha. Masalan, Hindistonni nimaga yaxshi ko'raman? Tarixiy joylari ko'pda, afsonalar yurtiga tushib qolganga o'xshaysiz. Kimlar bilandir gaplashsangiz, masalan, voy Hindiston axlatxona, Hindiston sassiq boshlanadi. Yo'q, unaqa emas. Dunyoga boshqa ko'zi bilan qarang. U yerda milliard milliard odamlar yashaydida. Shuncha odam bo'lgandan keyin albatta buncha odamni boshqarish boshqa qiyin bo'lgandan keyin balki shunaqadir. Shunaqa joylari ko'pdir. Lekin ozgina chetroqlarga chiqsangiz, ichkari shaharlarga kirsangiz, juda chiroyli. Juda ham chiroyli, go'zal, tarixiy joylar. Lekin o'sha Dehlidagi iflos shaharda ham menga yoqqan. Aytgan Shunaqa ko'p yoqqan. tarixiy Endi joylar. Qiyshiq minor bor. Haligi dunyoni 7 mo'jizasini biri hisoblanmish Qiyshiq minor Dehlida joylashgan. Yana nimadir, ha, endi Dehlida Agrada nima bor? Toj Mahal bor. Nahot shunaqa joyi yomon deb bo'lsa, axlatxona deb bo'lsa, to'g'ri, axlatlari bordir, lekin siz uni ko'rmangda, chiroyli joylarini ko'ring, mazza qiling, hayotga boshqa ko'z bilan qarang, mazza qilib yashaysiz. Buxorodan salom. Umarxon yaxshi bo'ldimi? Umarxon zo'rlar, shunaqa shirin bo'lib keldilar. Больница da 6 kun yotdilar, 6-7 kun yotdilar. U kishini sariqliklari ketmayotgandi. Sarg'ay ko'zlarining ichida sariqliklar qolyapgan edi. 20 kunlik bo'lsa ham xavotir olib больница ga yotqizsak, sariqligi xavfli holat emas ekan. U bir kunda o'tib ketdi-da. U kishini tomoqlarida shu oilamizda gripp yuribdi-ku. Mana yoqqa rosa ko'p o'paman Umarxonni. Robiya Umarxonni yonidan jilmasida u уже anaqa tomog'i og'rib, больница da shamollashga ukol dori qilib, zo'r hozir uxlab yotibdi bolajonim. Bir ro'mol o'rash bo'yicha video qiling. Bo'ldi, qilib beraman. Ro'mol o'rash judayam oson, shunchalik osonki, mana man bu ro'molimni ham Shahnoz bolamga kimdir подарка qilganmi, 5 ta 6 tasini berdi. Rosa chiroyli. Shunaqa удобный narsa ekan. Uyda bundoq qilib o'rab olsangiz, mazza Chiroyli qilib turadi. yuraverar ekansiz. Voy bolam, shuni ertaroq nimaga ko'rmadik deymanda, Robiya. Rosa chiroyli turadi. Shunaqa удобный ekan, shuni o'rab olasizda, sochlaringizni yig'ib turadi, mazza, yengilgina, удобный narsa ekan. Ertaroq shularni bilmamizda, qara. Voy, bu inglizchasiga yozib tashlashdi. I can understand the language, but I love Havas Guruhi. Thank you so much. From Tunisia. Voy, vo. O'sha yerdan ham kuzatishar ekan. Hello, dear friend. O, inglizcha bilar ekan. Hello, dear friend. Ha, assalomu alaykum, xayrli kech. Yaxshimisizlar? O'tib ketdi. Nima desam bo'ladi? Balki прямой efirni to'xtatarmiz. Nima qilamiz? Xayrlashamizmi, azizlarim? Mayli, boyatdan beri hammanglar hindchasidan bo'lsin deb yotibsizlar. Ha, Shu bolajon. tomog'im og'riyotganini anaqalarga olarsizlar. Inobatga Inobatga olamiz. olinglar. Guli matani aytib beraman, agar hozir akam bo'lganlarida yaxshi bo'lardi. Qahramon ham yo'q edi. जागी हूँ ना सोई हूँ, ख्यालों में तेरे खोई हूँ। जागी हूँ ना सोई हूँ, ख्यालों में तेरे खोई हूँ। आ قولي متى شوفي انا متى عيني شوق نار يجا قلبي اي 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 كندرنا حبي حبك انا هل انفضح ان من ربيع اي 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 इजहार हुआ हम भी प्यार हुआ मुलाकात की है घड़ियां आई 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 नींद में भी लब पे नाम तेरा बन के मैं रहूं तेरी परछाई आई आई आई. Voy, ashetini yaxshi ko'radigan joyimni aytmadim. E, arabcha joyini bilmayman. Uni akam aytadi. Ashetini juda yaxshi ko'raman. Do'sti aytadi u yog'ini. O'sha aytini kutib turibman, og'zingga qarab, bolam. Tan joning sog' bo'lsin, umring Rahmat. uzoq bo'lsin. Sizni ham. Kelajagida ilohim butun dunyo taniydigan qo'shiqchi, qo'shiqchi, skripkachi, maqomchi, o'zing orzu qilgan narsalarni hammasiga erishgin. Ilohim. Albatta, akalaring bilan, opang bilan. Ha? Omad Hamma yor omad bo'lsin. tilab yotibdi. Rahmat. Farg'onada kutib qolamiz Ha, konsertda. Ertaga indinga Indinga. 15-kuni, aprel kuni Farg'onani Quva shahrida bitta to'yxona. Uni hozir Instagramimizga reklama Storyga qilamiz. qo'yamiz. Ko'ringlar, farg'onaliklarni kutib qolamiz. Nima debdilar? Kelinlaringiz ham o'zingizga o'xshaganidan topgansiz. Boshidan ro'mol tushmaydi. Ya, biram havas qilaman. Endi man ham xursand bo'laman. Endi baribir san'atkorni ayoli bo'lishgandan keyin uyimizga juda ko'p odam keladi. O'shaning uchun kelinlarni baribir iffati, hayosi mana shu ro'molida-da. Chiroyli qilib o'rab yurishadi. Judayam o'zlariga yarashadi. Gulmira bolam ro'mol o'rab olsa, Nastinkam deb qo'yaman. G'irt Nastinkaga o'xshab qoladi. Ani kino bor-ku. Rossiyskiy kinodagi Nastinkani o'zi bo'ladi qoladi. Nilufarxonga-ku umuman ro'mol judayam yarashadi. Ikkalasi ham umridan baraka topsin. O'zi ikkalasi ham bolasi bilan ovora. Gulmira Asiya bilan. Asiya lekin Asiya qizim judayam nimjon, shunaqa nozik, guldan ham nozikda, guldan ham nozik, qiltiriqcha. Chunki Gulmira bolam umuman haligi nima deydi, toksikozi og'ir kechdida. Nima yesa tashladimi, bolaga ta'sir qilar ekan. Mana shu oyoqchalari mana shu qo'lim bilan teng edida. Shunchalik qiltiriq edi. Mana hozir Xudoga shukr 3 oylik bo'ldi, sal ko'zga ko'rinib, jonlanib qoldilar. O'shaning uchun uni kichkinaligini ko'rganimiz uchun ham uni juda avaylaymiz. Umri uzoq bo'lsin, ilohim, Alloh o'zi asrasin nabiralarimizni. Tojikistonga kelinglar, mehmon qilaman. Addushi aytdim, chin ko'ngildan aytdim. Boramiz. Rahmat, rahmat. Xudo xolasa boramiz. Tojikistonni men hech aylanib ko'rmagan ekanman. Xudo xolasa boramiz, ko'ramiz. O'zichi islomiy kitoblarda ham o'qiganmidim, qaysidir kitobda o'qiganmanda, sayohat umrni uzaytirar ekanda. Ko'proq sayohat qilib turish kerak ekan o'zi. Konsertda ana opam kirdilar. Shahnoz bolam, yaxshimisan? Уже biz tugatamiz hozir. San qara kirmaganingni. Не успела. Ayajonim deb yozatdilar. Mancha o'zing ketib qolding bolam. Mana biz уже 40 minutdan beri primoy efirda o'tiribmiz Robiya bilan. Yig'layotibdilar. Bo'ldi, qo'rqma, ertaga san bilan, xo'p? Ertaga men o'qishda bo'laman, o'shanda qiling. Qo'qonda kuzatamiz. Haqiqiy havas qilsa arziydigan oila, omadinglar bersin. Qo'qonlilarim, ertaga konsertga kelinglar. O'sha to'yxonani hozir yana Shahnozni qolib ketdingiz, Shahnoz qolib ketdi. Shahnoz uyda-da bo'lganda yugurib chaqirib olardik. Uchalamiz qilardik. Siz ham ko'rdingiz. Mayli, hozir hammani hozir uxlaydigan payti, ozgina baribir kechki payt vaqt ajratiladi, sal miyani u yoq bu yoq haligi chalg'itishga. Narsalarni tayyorlash kerak. Shundan foydalanib sizlar bilan suhbatlashdik. Hammangni sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shahnoza chiqdi. Endi Shahnoz bilan сообщениеda gaplashaveringlar, mana bunaqa joyda biz qolib ketdik ana, deymi? Shahnoz bolam haqiqatdan hamchi dilgirdi, hamma uchun jonini berib yuboradi-da. Voy, bunchalik sodda bo'lma, bunchalik joningni berib yuborma qizim, ich-ichiga kirib ketma, bundoq siring bilan tur derkanmizda biz onalar baribir qizim haligi himoya qilish ma'nosidami? Yo'q, ming gapiring, o'zim ham yurak insonni yuragi nima deydi, boshqarar ekanda. Shahnozani yuragi shunaqa, hammani yaxshi ko'radi, hammani joni dilida ko'radi. Hammaga yordam bergisi keladi. Ertaga biz bilan keting, ayajon. Ertaga bilmadim bolajonim, men borolmasam kerak. Chaqaloq bor edi. Voy apa, menim katta o'g'lim xuddi Asiyaxonday ariq edi. Hozir ham shunday ariq. Menga ham voy farzandim bo'lmagan edi. Voy, bu qiltiriqcha hali semiradi deb o'tiribman. Xudo xolasa semirib qolar. Men Xo'jandda yashayman, kesalaring kutib olaman. Xo'jand Tojikistonda-da, Tojikistonni anaqa O'zbekistonga yaqinroq joyi. Xo'jandga juda ko'p borishadi bolalarim. To'yga ko'p, to'ylarga ko'p chaqirishadi. Gulistondan salom. Sirdaryo. Xo'p, xullas, azizlarim, biz sizlar bilan hecham xayrlashgimiz kelmayapti. Lekin ertaga bular yo'lga chiqishadi. Narsalarni ancha munchasini tayyorlab qo'yganmiz. Hozir yana tayyorlab qolgan ishlarni qilishimiz kerak. Hammanglarga xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizni sevaman, ayajonim. Jonim bolam, Shahnozim, yaxshi dam olgin, qizim. San ish bilan bo'ldingda, sanga aytmabmiz ham. Xayr, hammaga bye bye. Bye bye, good night.